keraksiz o'y xayollardan xolis bo'ling. Suv kabi shaklsiz bo'ling. Suvni finjonga qo'ysangiz, u finjon shaklini oladi. Choynakka qo'yganingizda choynak shaklini oladi. Suv oqishi va yakson qilishi mumkin. Suv kabi bo'ling, do'stim. Bruce Lee nafaqat aktyor, rejissyor va jangovar sport ustasi sifatida tanilgan edi. Balki u o'zidagi kuchini metafizika falsafasi bilan uyg'unlashtirgan faylasuf ham bo'lgan. Shu sabab nomi tillardan tillarga doston bo'lib kelayotgani ham bejizga emas. Bruce Lee birinchi bor kunfu bilan 1950-yilning o'rtalaridan shug'ullana boshlagan. Uning birinchi ustozi Ip Man unga Wing Chun uslubida jang san'atini o'rgatgan. Qahramonimiz birinchilardan bo'lib har xil yakkakurash turlarini aralashtirishni boshlagan. Ko'p zamondoshlar Bruce Lee aslida kim ekanligi haqida har xil fikrdalar. Ba'zilar uni daho va jang san'atining ustasi deb hisoblashsa, boshqalar esa uni shunchaki o'z nomini targ'ib qilishda foydalangan aktyor ekanligiga shubha qilishadi. Bruce Lee o'smirlik davridayoq sport bilan shug'ullanishni boshlagan. U o'zini himoya qilishni o'rganmoqchi edi va shu sabab kunfu san'atini o'rganishga qaror qildi. Taniqli ustozining rahbariyati ostida Li tezda kunfu texnikasining asosini o'rgandi. O'shandan beri Bruce Lee jang san'atini sevib qoldi va umr bo'yi amaliy mashg'ulotlarini to'xtatmadi. Keyinchalik u boks, jiu-jitsu, dzyudo va boshqa jang san'atlarini puxta egalladi. AQShda Bruce kunfuning yangi uslubini ishlab chiqqan edi. Bu uslub Jitkundo deb nom olgan. 1961-yilda u o'zining shaxsiy jang san'ati maktabini ochdi. Unga millati va rangidan qat'iy nazar har kim qatnashishi mumkin edi. Bugun biz sizga Bruce Lee'ning haqiqiy jangi tasvirlangan videolardan birini namoyish etishga qaror qildik. Videoda Bruce o'zining eng yaxshi talabalaridan biri Ted Wong'ga qarshi duelga chiqdi. Ikkala jangchining ham himoya vositalari mavjud edi. O'sha paytda qonun himoyasiz kurashga ruxsat bermagan. E'tibor bergan bo'lsangiz, Bruce raqibiga erkin va to'satdan zarba berish uslubida jang qilardi. U qandaydir jang qonun qoidalariga mos ravishda emas, balki o'zini erkin his qilib, raqib zarba berishdan oldin kichik soniyalar ichida tezkor zarbalar yo'llardi. Ushbu uslub esa suv shaklsizlik nazariyasiga xos edi. Li kam energiya talab qiladigan jang stilida ishlardi. Bu esa sportchini erta holdan toyishini oldin oladi. Daryo va dengizlar yuzlab vodiylar hukmdori. Chunki ulardagi kuch va sokinlik bu yerlar ustidan qirollik qilish huquqini beradi. Uni yengmoqchimisiz? Unda unga ergashing. Boshqacha so'z bilan aytganda, jang san'at falsafasini oddiy hayot tarziga olib chiqadigan bo'lsak, vaziyatga qarshi kurashdan oldin shu vaziyatga ko'nikishni o'rganishimiz lozim. Vaziyatga qarshi suv kabi yumshoq va o'zgaruvchanlik zarur. Hayot oqimi seni baxt sari yetaklaydi. Qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lsang, haqiqiy to'fonga qarshi ko'rsat. Doimo oqimga qarshi suzish holdan toydiradi va ko'p o'tmay unga g'arb bo'lishing mumkin. Bruce Lee'ning ushbu jangini tomosha qilib tahlil qilganimda shuni sezdimki, u raqibining barcha zarbalarini oldindan ko'ra olardi va doimo zarba berishga shay turardi. Bu sezgirlikni uning filmlarda namoyish etgan jang sahnalaridan ham ko'rish mumkin. Qobiliyatli jang san'ati ustasi g'ayrat bilan turmaydi, balki tayyor turadi. Nimanidir o'ylash yoki orzu qilish unga yot. Nima bo'lsa, barchasiga tayyor turish kerak. Raqibim kengaysa, men qisqaraman. U qisqarganida men kengayaman. Imkon bo'lishi bilan men emas, mushtim o'z-o'zidan zarba beradi. Bu ko'rgan videodagi jangdan qanday xulosaga kelish mumkin? Bruce Lee haqiqatan ham juda ham yaxshi va juda tezkor jangchi edi. Yana bir narsa, Bruce Lee'ning raqibi hujumga unchalik tayyor emas edi va ko'pincha zarbalar o'tkazib yuborardi. Siz bu jang haqida nima deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni ushbu video izohlarida kutib qolaman. Aktyor 1973-yilning 20-iyulida O'lim o'yini filmini suratga olish jarayonida vafot etgan. Bu fojia yuz berishiga ko'plab qarash va gumonlar mavjud. Lening sirli o'limi haqida alohida rolik tayyorlaganmiz. O'sha qiziqarli rolikni ko'rmaganlar bo'lsa, bir necha soniyalardan so'ng tomosha qilishingiz mumkin. Zo'riqish haqidagi taxmin. Aktyorning kun tartibi haqiqatan ham juda tig'iz edi.
kinostudiyada navbatdagi film ustida ishlash uchun u 100%dan ham ko'proq kuch sarfladi. Har bir sahnani mukammallikka yetkazishga intilardi. Bruce Lee nafaqat filmlardagi bosh rollarni o'zi ijro etar, balki boshqa aktyorlarga ham ko'rsatmalar berar, sahna va xoreografiya ishlarini nazorat qilar, operator va yoritilishlarga rahbarlik qilardi. Bunday keng qamrovli ishlar hajmini aslida butun boshli suratga olish guruhiga taqsimlab berish mumkin edi. Usta o'ziga nisbatan favqulodda talabchan edi. Mashq qilish uchun qulay paytni qo'ldan boy bermasdi. O'zining ovqatlanish tizimini ishlab chiqqandi. Hech qachon biror yangi narsani o'rganishdan to'xtamas va jangari filmlarining boshqa yulduzlari bilan mahorat va qo'shimcha almashishni kanda qilmasdi. Misol uchun Chuck Norris o'z vaqtida unga oyoq bilan tepadan zarba berishni o'rgatgan va bu usul keyinchalik kunfu ustasining tashrif qog'oziga aylangan. Bunday faol hayot tarzi aktyorning salomatligiga aks etmay qolmasligi tayin edi. Doimiy jismoniy yuklamalar organizmni holdan toydirardi. Bundan tashqari, suratga olish maydonchasida doimiy ravishda u jarohatlanish va lat yeyishdan aziyat chekardi. Ma'lumki, so'nggi oylarda aktyor tinimsiz charchoqdan shikoyat qilgan. O'limiga yaqin unda xushini yo'qotish holatlari ham tez-tez kuzatilgan. Yaqinlarining guvohlik berishicha, o'limidan bir muddat oldin Bruce Lee juda ham holdan toygan va siniqqan holatda edi. Garchi o'zi buni sezdirmaslikka uringan bo'lsa ham. Ajdallar qasosi. Xitoy va Gonkongda xitoyliklar uchun deyarli muqaddas sanalgan maxluqlar afsonaviy 9 ajdarho qasosi haqidagi juda g'ayrioddiy va mistik farazlar ham tillardan tilga o'tib yurgan. Narigi dunyo belgilari va ishoralariga ahamiyat berish sharq madaniyatlariga xos. Vafotidan bir necha kun avval aktyor uyining tomidan uni himoyalovchi tumori tushib ketgan. Ushbu faraz tarafdorlarining fikricha bu ogohlantirish edi. Aktyor uyi yaqinidagi hududda yashovchi mahalliy ruhlar uni go'yoki mashhurlik va mukammallik sari haddan tashqari kuchli intilish uchun jazolashgan. Xitoyda ommalashgan o'rtamiyona yo'l tariqatiga ko'ra, har bir inson o'ziga berilgan muddatni kamtarona va ezgu amallar ila yashab o'tish kerak. Bruce Lee esa undan ancha yuqoriroq cho'qqilarni mo'ljalga olgani uchun Xitoyning qadimiy qo'riqchilari g'azabiga duchor bo'lgan. Ayollarga o'chlik. Ushbu nozik taxminning tug'ilishiga sabab shuki, qirolicha Elizaveta gospitaliga aktyorni o'z uyidan emas, uning suratga tushishdagi hamkori, yosh tayvandlik aktrisa Betty Tingpeyning ijara uyidan olib ketishgan. Shov-shuvlar ortidan quvishni yoqtiradigan ommaviy axborot vositalari bu mavzuni chuvallashtirishga kirishgan. Kimdir aktyorning avval ham film bo'yicha sheriklari va kinostudiyalarning oddiy ishchilari bilan ishqiy munosabatlari bo'lganini aniqlagani haqida bayonot bergan. Boshqa biri esa o'limidan oldin Bruce Lee asab tizimini zararlovchi allaqandaydir dorilar iste'mol qilganini aytgan. Bu farazlarning barchasi katta ehtimollar bilan butun dunyoga tarqalgan. Giyohvand moddalar. Hech bir mashhur insonning o'limi giyohvand moddalar bilan bog'liq farazdan xoli emas. Jumladan Bruce Lee ning kutilmaganda sodir bo'lgan o'limi ham. Murdani ochib tekshirish natijasida aktyor organizmida giyohvand moddalar iste'mol qilish belgilari aniqlangan. Chekishga mo'ljallangan giyohvand modda va boshqa moddalarga Xitoy o'ta salbiy kurashadi. Ammo ma'lum vaqt davomida aktyor hamkasblaridan biri unga go'yoki vaqtni sekinlashtirish uchun shunday giyohvand moddani iste'mol qilishni taklif qilgani haqida gap-so'zlar tarqalgan. Ehtimol Bruce Lee chindan ham buni sinab ko'rgandir. Ammo oz miqdordagi narkotik kunfu ustasini o'limigacha olib bormasdi. Kechiktirilgan o'lim san'ati. Xitoy falsafasi ruhidagi yana bir faraz. Bruce Lee o'limining ortida uning Xitoy mafiyasi bilan kelishmovchiligi turgan bo'lishi ham mumkin. U o'zini xafa qilganlar bilan kurashda keng qamrovli imkoniyatlarga ega. Bunday vositalardan biri qadimiy texnikalarni egallagan afsonaviy ustozlar bo'lishi mumkin va shunday texnikalardan biri kechiktirilgan o'lim deb nomlanadi. Bu zarba texnikasini faqat sanoqli insonlar bajara olardi xolos. Eng qiziqarlisi, bu zarbadan so'ng odam organizmi to'kilib ishdan chiqadi va ma'lum bir vaqtdan so'ng zarba o'tkazib yuborgan kishi vafot etadi. Bruce Lee ishtirokidagi film sahnalaridan birini suratga olish vaqtida maydonchada kutilmaganda notanish odam paydo bo'ldi. Bir payt u mashhur aktyor yoniga borib, u bilan suhbatlashdi. O'sha notanish kishi Bruce Lee'ga kunfu usullardan birini ko'rsatmoqchi ekanligini aytadi. Lee u kishining taklifiga rozi bo'ldi. Ular kino sahnasi maydonchasiga chiqishadi. Birdaniga g'alati odam Bruce Lee'ning boshiga yashin tezligida zarba berdi. U hushidan ketib yiqildi. Notanish kimsa esa sirli ravishda
g'oyib bo'ldi. Li tezda o'ziga keladi va gap so'zlarga ahamiyat bermadi. Biroq yulduz o'sha sirli zarbani qabul qilgan kundan 2 oy o'tib vafot etadi. Film suratga olinadigan maydonda ishlovchi grimyorlarning birining aytishicha, sahna ortidagi kiyim almashtiradigan xonada notanish inson oynaga qarab o'lish kerak deb 3 marotaba takrorlagan. Bruce Lee'ning vafot etganidan so'ng uning o'limida qora kunfu ustalarining qo'li bor degan afsonalar tarqaldi. Aziz obunachilar, ushbu roligimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz. Rolik so'ngida kommentariyadagi omad silkasi va telefondan pul ishlashni o'rgatuvchi Telegram kanalimizni eslatib o'taman. Sizlar bilan YouTube tarmog'idagi birinchi raqamli siz sevgan Vodiy TV sport kanali bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.